Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Savol. Rus yurtida magazinde işlem ezibdiler. Şunda indi bazı edişlerinin üstüde, hatta ki oddiy bir bakalechkalarning üstüde kris rasmi bor. Şunu sotsak bo'ladi debdiler. Aslında Müslüman işi, Müslüman kişi mana shunaqangi krisni ko'rgan paytda onu qilish kerak bo'lgan işi onu yirtib yoki sindirib tashlashlik. Sahih Buxoriyda hadis kelgan. Oysha radhiyallohu anhodan aytganlarki, "Lam yakun yatruku fi baytihi shay'an fihi tasalib illa naqaba." Peygamber sallallohu alayhi vasallam uylarida nimadaki kris rasmi bo'lsa, shuni buzib tashardilar degan, yirtib tashlardilar. Demak, mu'min inson qiladigan ishi mana shu bo'ladi. Qachonki bir shunaqangi kris suratini ko'rib qolsa, uni yirtib tashlashligi kerak. Aslida mana siz suv sotishligingiz harom emas. Lekin suvni sotayotganda o'sha bakalachkasining ustidagi kresini buzmasdan sotishligingiz mana shu harom. Uni shuning uchun agar rus surati bo'lsa, shuni yirtib tashlang. Yoki bo'yab qo'ying. O'sha kres bor joyini hukmi ketadi. Bo'yab qo'yib, shunda sotishligingiz joiz bo'ladi. Aslida savdo halol, faqat mana shu jihatdan buni siz qo'ldan boy bermasligingiz kerak, ya'ni munkarni o'zgartirib savdo qilishingiz kerak. Hadisda Rasululloh aytdilar: "Man ro'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadi." Kim sizlardan bir munkarni ko'rsa, qo'l bilan o'zgartirsin deganlar. Fa'ilan yasati fa'bilisani, qodir bo'lsa til bilan, fa'ilan yasati fa'bi qalbi, unga ham qodir bo'lsa qalbi bilan, lekin bu iymonning eng zaifi deganlar. Alloh a'lam.